tuzlangan burchakning sinus va kosinusning 4-chi qismini ko'ramiz. Demak, boshladik. Bu ayniyatni isbotlaymiz. Demak, ayniyatni isbotlasak, bizga teng bo'ladi u sinus kvadrat x mi pi lusta kosinus kvadrat x bu pi lusta bo'ladi. Bizga kosinus kvadrat x minus sinus kvadrat x. Demak, bizga sinus va sinus qisqarib ketdi. 2 kosinus kvadrat x alfa qoladi. Demak, mana ayniyatni isbotlandi. Endi ikkinchisini qo'shib ko'rsak, shuna qilib bu ham tengda bo'ladi. Sinus kvadrat x mi pi lusta kosinus kvadrat x bo'ladi. Alfa bo'ladi. Demak, 1 shunga teng bo'ladi. Endi minus bizga bo'ladi. Kosinus alfa minus sinus kvadrat alfa bo'ladi. Endi bu qovunu ochishimiz uchun minus ta'sir qilib, bu plus bo'ladi. Demak, bizga bo'ladi bu bilan bu ayrilib ketdi. Natijada 2 sinus kvadrat alfaga teng. Endi buni hisoblasak, demak, bizga bu formula bor. Aynan shu formulaga qo'yamiz. Beta kosinus kvadrat minus 1 bo'lgandan keyin bitta bo'ladi. Kosinus 2 yoqqa o'tib, 30 gradus minus 1 ga teng minus 2 gradus deb bo'ladi. Shu formulaga keladi qo'ysak. Demak, kosinusimiz 30 gradus deb bizga bo'ladi. Plus 3 tarafın 2'ye teng bo'ladi. Minus 1. Demak, buni 2 bersam 3 minus 2 tarafın 2'ye cevap çıkardı. Şimdi bu yan kutu şuna kalıp kosinus pi. Olandan keyin kosinus 2 kubaytilgan pi tarafın 8 minus 1 bo'ladi. Demak, bu bilan bu qisqarib ketib kosinus pi tarafın 4 minus 1. Demak, bu bo'ladi bizga kosinus pi tarafın 4, ya'ni 45 gradusda bizga bo'ladi teng 2 uzos tarafın 2 minus 1. Demak, buni 2 ga o'rnatib bersam 2 minus 2 tarafın 2 teng. Endi keyingi misolimizni ko'rsak, bu ham xuddi sinusimizda bo'ladi. Sinusni qo'ysak bunda bu minus sinus bo'lgandan keyin kosinus 2x deb yuradi. Kosinus x deb yuradi. Demak, bo'ladi bizga o'ziga teng bo'ladigan shubhalar. Demak, bitta bo'ladi kosinusimiz 2 yoqqa o'tib 45 gradus bo'ladi. Uning yig'ilma yig'ilma, ya'ni bizga teng bo'ladi kosinus 2x teng minus 1 minus 2 sinus kvadrat x formulasidan kelib chiqqan holda men uni yig'ib oldim. Endi tengsam kosinusimiz 45 gradusga teng bo'ladi. 2 uzos tarafin 2 ga teng bo'ladi. Endi keyingi misolimizni ko'rsak, xuddi shunaqa. Demak, bu ham shu formulada qo'yib yig'iladi. Demak, bizda bo'ladi kosinus pi tarafin 12 bo'lib turibdi. 2 ko'paytirgan pi tarafin 12 bo'ladi. Demak, 2 bilan 2 qisqarib ketib, kosinus pi tarafin 6 ga teng bo'ladi. Kosinus pi tarafin 6 degani bu 3 uzos tarafin 2 degani.